Abdulla Qodiriy, Mehrobdan Chayor. Xudoyorxon va munshiylar hayotidan tarixiy roman. Birinchi fasl. Ra'noning egasi. Solih Maxdum bu kun odatdan tashqari yeshilib ketdi. Masjiddan chiqib, to'g'ri qassobning oldiga bordi. 1 tangalik go'sht, 8 pullik piyoz olib hovlisiga keldi. Maktabda husnixat mashq qilib o'ltiruvchi bolalar ichidan ikkitasini gulzorni supurib, suv sepishga buyurdi va o'zi go'shtni ko'tarib ichkariga kirdi. Nigor oyim hozirgina qizlarini ozod qo'yib, ko'krak bolasini bag'riga olgan edi. Ra'no hovli ko'zida ikkita ukasining o'rtasiga tushib, ularning loy o'yiniga ishtirok etar, yer supurib yotgan soch o'rinlarini tuproqqa belashganidan xabarsiz edi. Go'sht ko'tarib yo'lakdan kirgan Solih Maxdumning ko'zi Ra'noning shu holiga tushdi. "Balli Ra'no, ana jinnilik", dedi Maxdum. "Atlas ko'ylak senga hayf. Senga bizdan boshqasi albatta hayf." Ra'no o'rnidan turdi. Dadasidan uyalib, loyliq qo'llarini orqasiga yashirdi. "Uyat emasmi? Yuv qo'lingni yuv. Ukalaringni bola desam, sen ulardan ham o'shib tushasan." Ra'no yugurib ariqqa ketdi. Nigor oyim o'tirgan joyidan "Ra'noning aqli tushsin", deb kulib qo'ydi. Solih Maxdum hanuz Ra'nodan qo'yib kelar edi. "Ishing bo'lmasa, kitob o'qi, husnixat ol. Sen kulolning qizi emassan-ki." Solih Maxdum go'shtni Nigor oyimning yoniga qo'yib, o'zi zina bilan ayvonga chiqdi. Maxdum tomonidan Ra'noning tergalishi Nigor oyimni uncha mashg'ul etmadi. Ammo hozir uning ko'ngliga kelgan masala erining chiqimi vajiga favqulodda yechilib ketishi edi. To'g'ri, Nigor oyimning oshxonasiga, shuningdek, bir necha cho'raklab go'shtlar ko'p kelar edi. Faqat eri tomonidan emas. Solih Maxdumning jo'martligi ko'pincha 20 qaysi etdan nariga oshmas. Shunda ham bolalardan muhimroq ozodlik kelib qolsa yoki panshanbalik kutgandan ortiqrog'i tushsa, shuning uchun Nigor oyim bu jo'martlik haqini eriga bera olmadi. "Go'shtni ko'proq olibsizmi? Anvar buyurgandimi?" deb so'radi. "Yo'q", dedi Maxdum sallasini qoziqqa ila. "Bir mantiq qilaylik", dedim. "Mantiq yeganimizga ko'p bo'ldi. Vallohi a'lam." Ra'no yuvinib keldi. Dadasiga uyat aralash bir qarab oldi-da, Nigor oyimning yoniga o'ltirdi va onasini bag'rida emib yotgan chaqaloqning kichkina nimit qo'llarini suyib o'pdi. Solih Maxdum yechinib kelib, ona bolaning ustida to'xtadi. Sen bundan keyin kichkina bo'lmaysan, qizim, Ra'no", dedi Maxdum nasihatomuz. "Shu ukalaring bilan qilib o'tirgan ishingni kishi ko'rsa nima deydi? Inshaalloh u egasi bo'lishga yaqinlashib qolding. Endi tosh tarozuni ham shunga qarab qo'yishing kerak, qizim." Ra'no qizarinib onasiga qaradi. Yana nimit qo'lni o'pishga mashg'ul bo'ldi. "Ra'noni egasiga topshirmaguningizcha", dedi Nigor oyim. "Quyulmaydiganga o'xshaydir." Bu so'zdan Ra'no uyalib, boshi chaqaloqning bag'riga tiqib qoldi. Solih Maxdum kulimsiga ko'ygi dahlizga yurib bordi va oyog'ini kafshiga uzatdi. "Tur yotma Ra'no", dedi dahlizdan. "Go'shtni onangga to'g'rab ber, piyozni art. Anvar akang ham kelib qolar. Taom asrga tayyor bo'lsin." Ra'no dadasini uzoqlatib boshini ko'tardi. Onasiga o'pka aralash kulib qaradi. Uning bu qarashidan onasining bo'yog'i so'ziga qarshi rizosizlik emas, balki shodlik ma'nolari o'qilur edi. Darhaqiqat, er va xotin oralarida o'tgan ikki kalima so'z shu oila gulshanida o'sgan Ra'noning istiqbolini ochiq bildi. Nigor oyim "Ra'noni egasiga topshirmaguningizcha", deb garchi muncha qo'polroq ta'bir bilan bo'lsa ham Ra'noning egasi borlig'ini so'zlar. Ra'no esa egasining kim ekanligini yaxshi bilgani va uni qanot qoqib qarshi olgani uchun jodu ko'zida rizosizlik emas, surur ma'nolari o'ynatar edi. Dadasining "Anvar akang ham kelib qolar. Taoming asrgacha tayyor bo'lsin" jumlasi Ra'noga yana
ochiq, yana ravshan ta'minot berar edi. 26-fasl. Nega yerga qaraysan, Ra'no? Kuchli shamol ko'tarilib, bog'chadagi har narsani to'rt tarafga buka boshladi. Ko'cha changlari ko'kka ko'tarilib, oy va yulduzlar nurini xiraroq bir holga qo'ydilar. Chigirtkalar shirillashi, kecha hasharotlarining nag'masi kuchli shamol tovushi bilan kesildi. Supa ostidagi so'ri har zamon to'rt tomonga chayqalib, o'z ostida o'ltiruvchilarning ko'zlari goh ko'rsatib, goh yashirib, ular bilan o'ynashgandek tevarakka Husayni hujumlarini bir ikki bora uzib tashladi. Anvar o'zidan nariroqqa tushgan bir shingil uzumni olib yedi va bir ikki hujumni hamrohiga uzatdi. Ra'no, Men yemayman. men ham senga yegin demayman. Ra'no o'z yonidagi hujumlarni yuvib Anvarga berdi. Mana o'zingiz yesangiz, menda nima yumushingiz bor? Barakalla, to'kilgan uzumlarni yig'ib berchi menga. Ra'no yana bir nechta hujumlarni terib uzatdi. Qani yumushingiz? Senga nima yumushim bo'lsa, Ra'no, har kuni o'zing bilgan gap so'zlashib o'tiramiz. Uzum to'kilsa, menga terib berasan deb chaqirgandim. Dadam kundan qaytib qoladi. Gapingiz bo'lmasa, men ketaman. Xufton hali o'qilgan emas. Azon hozir aytildi. Basharti dadamiz xuftonni o'qimay kelib qolsa, buning hiylasi oson. Darrov anavi gulning tagiga yashiramiz. Basharti dadam bizni qidirib, gulning tagida topsa, nima qilamiz? Nima qilar edik? Sen uyingga ketasan, men bo'lsam mehmonxonaga. Ikkovingiz gulning tagida nima qilib o'ltirgan edingiz deb so'rasa, nima javob beramiz? O'zimiz o'ltirgan edik deymiz. Nima uchun desasiz? Qizingiz uylagani uchun deymiz. Ra'no kulib o'rnidan turdi va supadagi ko'zi ilg'agan hujumni terib Anvarga berdi. Xayr, yumushingiz bo'lmasa, men ketdim. Shamoldan qulog'im bitdi. Gapim bor, gapim, dedi Anvar. Kel aytaman, Ra'no. Ra'no qaytib keldi. Bosh rollarda boshlovchi Toshqinova Mo'xjahon, Solih Maxdum, Baxtiyorov Dalil, Nigor oyim, Ro'zmurodovna Munisa, Ra'no, Faxriddin va Samira, Anvar, Jumaboyev Jamofir, montaj ustasi Xudoyberdiyeva Anora, video muharriri Muhammedov Mirzabek.